Антикоррупция. Козёлсан сен. Йок, ушбу сөзләр хакыйкатка кермәйди, чөнки бу сөзләрне юл патруль хезмәте ходымы фукарога нисбәтен эшләр. Ассаламу алейкум. Сиз белән Бабур Ганиев. Козёлсан, чисто. Козёл? Ага, яна ким бар? Яна ким бар? Ха. Afsuski fuqaro yo'l patrul xizmati xodimiga nisbatan mana shunday so'zlar yoki bundan-da yumshoqroq so'zlarni ishlatganda fuqaroga nisbatan chora ko'rilishi aniq edi. Lekin ushbu vaziyatda nabarot, lekin nimagadir qonun barchaga barobar deymiz-u, mana shunday vaziyatlarda osongina qutulib qolishadi yo'l patrul xizmati xodimlari. Menga juda ham alam qiladi, xavfsizligimizni ta'minlaydigan insonlar mana shunday o'zimizni haq-huquqimizni poymol qilishi. Juda ham achinarli holat. Holat Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida sodir bo'lgan. Murojaatchimizning aytishiga qaraganda yo'l patrul xizmati xodimi ularni to'xtatib, ichgan yoki ichmaganligini tekshirish maqsadida birinchi navbatda transport vositasini jarima maydoniga olib boradi. O'zlari haydar. Nima deb o'ylaysiz? Alkotest yetishmovchiligi sababmi yoki bo'lmasa xodimimizning uquvsizligimi? Nima bo'lgan taqdirda ham transport vositasini o'zi haydab ketish emas, yo'l patrul xizmati xodimining transport vositasiga o'sha haydovchini o'tkazib, narkologiyaga olib borib kelganda maqsadga muvofiq bo'ladi menimcha. Lekin afsuski unday bo'lmadi, haydovchining transport vositasini jarima maydoniga olib borgandan keyin narkologiyaga oboriladi va ichmagan bo'lib chiqadi haydovchimiz. Va undan keyin o'zining mashinasini o'zining jarima maydonidan olib ket deb kalitni berib yuboradi. Murojaatchimizning aytishiga qaraganda jarima maydoniga borib mashinani ochgandan keyin barsetkasi yo'qolgan. Bu gap qanchalik rost, qanchalik yolg'on, buni biz tasdiqlay olmaymiz. Nima bo'lgan taqdirda ham yo'l patrul xizmati xodimimizning xizmat vakolatidan chetga chiqishi, fuqaroni haqorat qilishi bu oqlab bo'lmaydigan vaziyat deb hisoblayman. Uzoq tanaffusdan so'ng mana shunday negativ video chiqarishni men ham xohlamagan edim, lekin afsuski haydovchilarimizni yo'l harakat qoidalaridan ko'ra yo'l patrul xizmati xodimi bilan mana shunday kelishmovchiliklar juda ham ko'p ekanligiga ishonch hosil qildim. Va mana shu videoni chiqarishga qaror qildim. Umid qilib qolaman, hurmatli yurtdoshlar, keyingi murojaatlar obязательно yo'l harakat qoidasi bo'yicha bo'ladi va mana bunday negativ yo'l patrul xizmati xodimini yomon biz ham xohlamaymiz uni yomonlashni, chunki yomonlagandan nima foyda ko'rdik? Prosta dushmanni orttirdik, ularga prosta qattiq ogohlantirish beriladi bo'ldi. Bundan keyin ham qattiq ogohlantirish beriladi. Lekin majburman mana shunday bispirdelga qarab tura olmadim va mana shu videoni chiqardim. Nohaqlikka men chidab tura olmadim. O'zingizlarni asranglar, hurmatli yurtdoshlar va eng asosiysi yo'l harakat qoidasiga amal qiling. Xayr. Nima qul ko'tarasiz? Aka, to'xtang. Sen nima qul ko'tarasiz? Siz aralashmang, nima qul ko'tarasiz? Aralashmayman, to'g'ridi, bar qani. Bir ikki kishi o'tdi bular. Sinema bular, suzga kutdimmi? Nima, aka? Ikki hammas javob beradi, hammas javob beradi, mana hammas javob beradi. Hammaga bitta-bitta ko'rsatma qonun doirasida. Qonun doirasida ko'rsatma. Senga ham, senga ham, senga hammanga. Hammanga. Hammaga. Salmay sallopsan. Sanlamay sansurapsan. Yana aytibman. Sanlamay sansurapsan. Sanlamay sansurapsan. Sal o'pkangiz bosdim. O'pkangizni bosing deyapman. Mana shu itga gaplashaman bilan. Bo'ldi, demang. Demang, o'zingiz bosing. Deginami? Aka, bularga gapirish mumkin, zarar mumkin emas. Kimdi bular? Xizmatini qilsin. Kim ruxsat degan bilan qo'l ko'tarishi? Ey, nima? Ora nima bo'ldi? Yo'q, xubdi. Yo'q, men xub deyman. Dakansa men seni mashinani haydab ketyaptimi? Nima qilib ko'tarib haydab ketishim uni? Mana keling, baqa erkakchaga. Mana. Uncha qo'qdi. Xohlang, uncha xohlang, uncha uncha. Qo'l ko'taray. Ko'tar bebasiga o'xshaydi. Nima qiling? Nima qiling? Mana haqqimni osiyomga qiling. Kazyolsan, chusta. Kazyol? Ha, yana kim bor? Yana kim bor? Barsetkam qani mashindagi? Barsetkam. De, Barsetkam hisob beradi, indami? Nima? Aka, nima? Aka, qayerda turadi Barsetkam? Barda turadi. Kechirib qo'yasiz. Barda turadi. Siz mashinada yo'qmidingiz? Men mashinada yo'qmidingiz deb. Men bor edim mashinada. Yo'q edingiz mashinada. Men u mashinada. Men ham dokazat qilib beraman mana kameramda. Men u mashinada. Men dokazat qilib beraman. E, kechirib qo'yasiz. Siz mashinada yo'q edingiz, jura. Ha, boyaga. Mashinada yo'q edingiz. Qo'l ko'targanlar, ko'tarmay kamera qo'ygandan keyin. Ey, jura, mana meni kameram ishlab turibdi. Ha, nima bo'la? Ha, yo'g'ay bo'ls, bor. Ertaga qachon tegishadi? Bemalol.
Bemalol. Siz boyagi boshayda ketgan javob berasiz. Javob beraman. Javob beraman. Hayda ketganim uchun. Javob berasiz. Body kameram ishlab turibdi. Qani ishlagan? Ha? Hozir 3 kun. Nima 3 kun? 3 kun. Nima? Senda so'ra 3 kun. Texnika bu. Ha, texnika. Zaryadi uchadi. Senda so'ra qo'ymayman, tushundingmi? Антикоррупция.